Assalomu alaykum, Gold Mebellar fabrikasi obunachilarimiz, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, xudo xolasa seximizda yana ishlarimiz tayyor bo'ldi. Va bu ishlarimiz bilan, chiroyli obzorlari bilan, xudo xolasa narxlari, nimadan bo'lganlari, nima qanaqa savollaringiz bo'lsa, xudo xolasa javob berib ketamiz. Va bunimiz Quram Sulton, Haytech fason, bunimiz juda bozori chaqqon ketyapti. Xudo xolasa chinor 100% chinorda bo'lgan quruq narsa, hop to'shakchalari bilan sizlarga aytgan to'shakchalarimiz shular bo'ladi. Bonusiga doim qo'shib beryapmiz. Hop. Komplektda to'shakchamiz 12 dona bo'ladi. Shu g'ilobda keltirilgan bo'ladi. 12 dona bo'ladi. Bunimiz hop sizlarga aksiya narxda stolni ichida dastavkasi to'shakchalar ichida deb qaysi deb ko'pchilik telefon so'rashyapti. Shuning uchun bu to'shakchalarimizni bugun xudo xolasa seximizga obzorga oldik. Shu to'shakchalar ichida bo'ladi. Rangi 2 xil. Hop. Bu rangidan bor. Agar siz ochroq rangini xohlaydiganlar bo'lsa, bu rangda ham bor. Hop. Bunimizning narxi $650 chiqyapti. Haytech fason deyiladi. Onlar endi fon taxta bo'ladigan holatdagi tumbalari bilan qilib qo'yganmiz. Kimgadir kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Yana bir ishimiz, hop, Quramda o'sha klassik uslubdagi holati, ya'ni tugmali Quramimiz. Bundan ham ko'p so'rashyapti. Obzorga kam olib chiqyapman, chunki sababi bundan ko'ra Haytech fason tez sotilyapti va o'ta yaxshi ketyapti. Bunimizni ham xudo xolasa o'zini klientlari, o'ziga yarasha klientlari bor. Hop, bunimiz ham 12 kishilik chinor yog'ochda bo'lgan quruq narsa. Hop, xonlari 3 ga 120, xona 2 xil. Hop, avalnigi bor, burchak avalnik bor. Misol har xil xol edi. Avalnik deydiganlar uchun avalnik xonlarimiz ham bor. Buni ham xuddi shunday to'shakchasi bonusiga ochroq materiallar uchun, mana ochroq materiallar uchun ochroq to'shakchalarimiz ham tayyor bor. Hop, bitta narsaga ahamiyat berib qo'yasizlar, bizning ishimizda fabrikniy tirishlar o'zidan chiqadi, ip tortib yoki tiktirib o'tirilmaydi. Tirishlar ertadan keyin yozilib ketadigan narsa emas. Fabrikniy holatda qilib olib kelib chiqazyapmiz. Hop, bunimizni materiallari to'g'ri materialda bo'lgan. Orqalari pardalik, orqalariga machalchalarni qo'yib, broshkalarni ham yangiliklar qilib qo'yganmiz. Bunimiz ham xuddi shu $650 to'shakchasi vodiy bo'lib dastavkasi ichida. Kimgadir kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hop, yana bir iltimos bor. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yinglar. Sizlar bosgan layklar biz uchun, kanalimiz rivoji uchun o'ta muhim. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.